Xitoy hukumatining necha yillardan buyon elib berayotgan natsistlarcha qirg'inchilik qilish siyosati natijasida minglagan Uyg'urlar hamma narsalarini tashlab, o'zlari tug'ilib o'sgan ona yurtlaridan ayrilishga majbur bo'ldi. Oilalar va yurt jamoatlar vayron bo'ldi. 3 milliondan ortiq Uyg'ur qora quyi qoldi yig'ilish lagerlariga solandi. Millionlagan Uyg'ur farzandlari ota-onalaridan majburiy ayirib etilib, milliy qirg'inchilikning obyektiga aylandi. Yig'ilish lagerlarining ichi va sirtlarida Uyg'urlarning zo'r ko'lamda o'ltirilayotganligi, yo'qolib ketayotganligi, bosqinchilik va qiyin qistoqqa hamda majburiy mengi yuyishga duchor bo'layotganligi keng ko'lamda xabar qilindi. Vatan ichi va sirtidagi Uyg'urlar Xitoy hukumati tomonidan o'zlarining necha ming yillik tarixga ega milliy va diniy kimligining butunlay yo'qotilish davlat siyosiy nishoniga aylandi. Usti ochiq turmaga aylangan ona zaminida Xitoy zulmi sababidan puttasab turolmay chet ellarga qochib chiqqan 10 minglagan Uyg'urlar tinch amon yashashga loyiq biror joyga erishishni to'rt ko'zlar bilan kutmoqda. Yuzlagan Uyg'ur musofirlari Xitoyga majburiy yo'sinda qaytarib etilgandan keyin un-tunsiz g'oyib bo'ldi. Xitoy hukumati konsulxona mulozimati bilan ta'minlashni rad qilganlik sababli chet ellarda tug'ilgan nurg'un Uyg'ur bolalari davlat tavalligi yo'q holatda turibdi. Milliy va irqiy qirg'inchilik xalqaro jamiyatning ko'z oldida yuz bermoqda. Ikkinchi dunyo urushida yahudiylar duchor bo'lgan aslo takrorlanmasin degan qirg'inchilik hozir Uyg'urlar ustida yuz bermoqda. Bizning ularni qutqizish va ularning o'z hayotini qayta tiklab olish uchun yordam qo'limizni sunish majburiyatimiz bor. Uyg'ur panohlanguvchilar fondi jiddiy yordamga ehtiyoj bo'lgan Uyg'urlarni qutqizish uchun butun insoniyatni safarbar qilish maqsadida xalqaro kampaniya boshladi. Sizlarning mardlik bilan qo'llashinglar va fidoyilarimizning bejondan amgaki orqali Uyg'ur panohlanguvchilar fondi 1380 ga yaqin Uyg'ur oilalarining Kanadaga kelib yangi bir hayot yo'li tiklashiga yordam qiladi. Ya'ni qilingan pullar toki har bir sinfgacha faqat bu oilalar uchun yordam qilishga sarf qilinadi. Bizga yordamlashib Uyg'ur qarindoshlarning hayotini qutqizing. Har oyda qarorlik iyoni qilish orqali bizning kapolatlik bir a'zoyimiz qatoridan o'rin olasiz. Iyoningizni bizning bexatar to'rbetimiz orqali yo'llay olasiz. Uyg'urlar sizning ularning hayotini saqlab qolishingizni intizorlik bilan kutmoqda.